Menga yordam bering, iltimos. Adashib qoldim, qo'rqib ketyapman. Voy, qayerdan paydo bo'lding, bolajonim? Qani, tezroq kir ichkariga. Sovuqda turma. Xo'sh, bolajonim, qanday adashib qolding bu yerlarda? Otam meni daraxt ostida qoldirib o'tin terishga ketdi. Keyin ularni boltasini daraxtda osilgan holda topdim. Izlayman deb adashib qoldim. Xavotir olma. Agar xohlasang, men bilan qolishing mumkin. Iltimos, meni o'zingiz bilan olib qoling. Aytgan barcha ishlaringizni qilaman. Isming nima? Zumrad. Zumrad qizim, bugundan boshlab meni qizim bo'lasan. Hali ko'p narsalarni o'rganishing kerak. Xo'p bo'ladi, buvijon. Va'da beraman, sizni uyaltirib qo'ymayman. Meni uyimda yagona qoida bor. Shuni yodda tut, hech qachon yerto'laga tusha ko'rma. Xo'p.